Odamlar menga savol berishadi. Bu dunyoda armoning bormi deb so'rashadi. Armonim yo'q. Alhamdulillah. Alloh menga yurmaydigan oyoq, qo'lsiz jism berdi. Lekin mo'tabar bir zot, mehribon ona berdi. Lekin ushalmas bir orzuyim bor. U orzu ushalmasligini bilsam ham orzu qilveraman. Allohdan so'rayveraman. Qani endi menga bir dona qo'l bersa-yu, shu qo'llarim bilan onamni yuzlarini silasam. Bir marta onamni bag'rimga bossam. Qani edi bir marta shu qo'llarim bilan onajonimni ko'zlaridagi yoshlarni silasam, artib qo'ysam. Mana shu mani armonim. Ey onasi borlar. Ey qo'li harakatlanayotganlar. Mani yu qo'lim yo'q. Oyog'im ishlamas ekan. Ammo sizlar qachon oxirgi marta onanglarni quchoqladinglar? Qachon oxirgi marta onanglarni yuzini silab, yuzlariga yuzinglarni qo'yib, rozilik so'radinglar?